Assalomu alaykum, akalar. Mana dehqonni o'zidan Cobalt kelib qoldi. Nima holat, aka, mashinangiz? Uni holati, Davudbek, 2023-yil. 23? 128 ming yurgan, краска si bitta arka eshigida, keyin shopirda eshigida bir qarshi Пятно si bor, ha. Shu. Hamma yo'q bor. Cobaltga nima kerak bo'lsa, hamma yo'q bor. Hamma yo'q bor. ABS yo'q. ABS yo'q, to'rtta. Pulini ayting. Bor, 9200 ga beramiz. 9200 ga. 88 ga. Ha, yo'q. 9 ga bo'pti. Sunnatga o'tib berasizmi 92 dan? Bo'ldi. Nomeringizni ayting. 94lik 437 35 50. Telefon qilaverasizlar. Mana dehqondan yana bitta Nexus. Holati nima, uka? O'ting. 2016. Ha, yurgani. 219 ming yurgan. Краска lari bor. Краска si 20. Pulichi? 6,5 ming. Ya, 6,5 ming emas, 6 ming kami bor ham to'g'ri, uka. Sunnatiga 6 mingni o'tib berasiz. Nomeringizni ayting. 93lik 253 37 95. Kattaroq. 93lik 93lik 253 37 95. Bo'ldi. Либо dokument chiqadi? Ha. Bo'ldi, aloqaga chiqaverasizlar.